Hammaga, hamma yaxshi menga o'xshab. Surxondaryodagi obyektimiz bitdi, xudo xolasa egalariga topshiryapmiz. Ishlarimiz yaxshi, guli-gulida chiroyli bo'ldi hammasi. Uy egalari ham rozi. 1200 kvadrat Xitoy kafel 60 30 bo'ldi. Hamma yo'q joy-joyida, xudo xolasa. Burchatga ham suvdan bosganmiz, xafa bo'lmaysizlar. Burchatga shunday uvol bo'ldi. Bu taraflari ham shunday, hammasi guli-gulida chiroyli bo'lgan. Bu tarafini hammasi chekka, xudo xolasa. Xizmatlar bo'lsa, chetdamiz. Aloqalarimiz, nomerlarni yozib qo'yamiz albatta. Bu tarafda fontanimiz bor. Katta fontan. Fontanlar tevarakdan, xudo xolasa. Chekka, hammasi yaxshi. Gullari gulida turibdi hammasi. Ozroq chang turpoqligiga e'tibor bermaysizlar. Endi tozalash imkoni bo'lmayapti, kichkina obyekt emas. Bu taraflari ham darvozaxonalar. Bu tarafda ikkita darvozalari bor ekan, bu tarafda bitta darvoza, bu tarafda bitta darvozalari bor ekan. Hozir bu tarafni ko'ramiz. Instrumentlarga ahamiyat bermaysizlar. Tekshirib ketish jarayoni xudo xohlasa. Endi ko'chani ko'ramiz. Ikkinchi darvozalari. Ko'cha taraf, bitta garaj, mavi gulxona, guli-gulida. Xizmatdamiz, xudo xohlasa. Bu taraflarni yopamiz. Nima qilib qo'yasiz bu?